Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Ey, nima gap bo'lyapti? E, bo'lsa bo'lsin, xalq mazza qilsin. Mana 2023 Primerchamiz keldi, краска si top toza. Yana Черный Pantera qarosdan olib kelib qo'ydi. Qani sizlar, apalar, лайк, подписка ni ayamasdan bo'lsa, faqat sizlar uchun olib kelyapman qaro trekkerni. Buncha ko'p gapirding, og'zingni og'ritding, narxini ayt undan ko'ra. E, narxini bo'lsa bo'lsin, boku 17 ming qo'ysam nima deysan? Qochib ketaman 17 ming. E, qochasan? Ha. 17 ming trekker Primer bermaydi-ku. Ha, kelishtirib adam. Ha, 16,5 ming deydi. Nima deysan? 16,5, lekin o'ylab ko'rish kerak. Ha, yana bir 200 tushmang, qara, ketsa ketsin. Ha, 16 300 qo'yamiz, yana savdosi bor. Beradi. Ey, лайк, Yani- подписка ni ayamasdan bosinglar. Подписка bossalar yana 100 tushadi. 100 emas, 300 tushib beraman. Tappa taq 16 mingga beraman. Ya, endi tamom, endi подписка ni, лайк ni bosmasalar bo'lmaydi. Endi bepul bo'ldi. Haqiqatan endi Bosinglar, gazladi. ey, gazlanglar, faqat boku narxlar sindirib yakson qilish faqat bizlarni qo'lga. Bosinglar лайк, подписка ni.